İshonch kredit savdo markazidan chodakliklar uchun ajoyib yangilik. Joriy yil 23 oktyabr soat 10:00 da İshonch kredit savdo markazining chodak filiali o'z ish faoliyatini boshlayotganligini ma'lum qilamiz. 7000 xildan ortiq mahsulotlarni shaxsni tasdiqlovchi hujjat asosida muddatli to'lovga xarid qilish imkoniyatini qo'ldan boy bermang. Manzil: Namangan viloyati, Pop tumani, Chodakboshi mahalla fuqarolar yig'ini, Do'stlik ko'chasi 77 uy, Mo'ljal Oltinkon yaqinida. Batafsil ma'lumot 73 515 22 22.